Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana yangi Monza mashinasida o'zim yaqinim akam, xudo xolasa shu kunlarda Moskvaga yo'lga chiqadi. Zeriktirmaslikka, gaplashib, mazza qilib, dildan suhbatlashib ketgani sheriklar kerak. Shunaqa ham men zo'rman, mazza qilib gaplashib ketaman. Soprakani ham xafa qilmayman, lekin deydigan odamlar bo'lsa, shu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga murojaat qilsanglar, mazza qilib ketasizlar, xudo xolasa. Mashina yangi mana. Monza deb qo'yadi. Hali ancha muncha chiqmagan mashinaga sizlar chiqib mazza qilib ketasizlar. Mana mashina. Dekis chotki ham yo'q, zo'r xudo xolasa. Mazza qilib o'ynab kelib xursandchilikda ketasizlar manzilaga. Mana akamni o'zi shu yerda. Billa-billa ketasizlar, xudo xolasa. Ekranda ko'rinib turgan romlarga bemalol qilib men sizdan ketmoqchiman desanglar bo'ldi, bitta topib ketamiz xudo xolasa.